Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saval. İki balagatki itmegen oğlum ve bir balagatki itken kızım. Ayolum, onem bar. Uyuda cemaat bulup namaz okusak kandeyi neç saf bulu okuyumuz dediler. Bu doğrusu da Anas radıyallahu anhu'da rivayet kigen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Anas radıyallahu anhu'nu kigen. Yani o kişinin anası Ummu Süleym. Şularınıkiga borganlar. Ularga namaz o'qib berganlar. Anas aytadi, "Meni va mening sherigimni bir yetim bola edi, Rasululloh orqalariga qo'ydilar" deydi. Va onamizni esa bizni ham orqamizga qo'ydilar deydi. Mana shuna qilib namoz o'qidilar. Demak, 3 saf bo'lindi. Mana bu balog'atga yetmagan bo'lsa ham ikkita o'g'lingiz sizni orqangizda turadi ikkalasi ham. Ayollar esa xotin mi, qiz mi, kim bo'lsa qat'iy nazar, hammasi bu bolalar ortida turadi. 3 saf bo'lib mana shunaqa namoz o'qiladi. 2 saf ya'ni imom bilan go'yoki 3 saf. Mana shunaqa namoz o'qilinadi. Endi agar ular o'zaro namoz o'qishsa, yosh bolalar imom o'tishi joizmi debdilar? Yosh bolalar imom o'tishligi joiz. Ayollar imom o'tmaydi hech qachon. Yosh bolalar imom o'tadi. Uning dalili İmam Buxoriydagi hadis bor. Amr ibn Salamadan. O'sha aytganlar, mening qavmim meni imomga o'tkazar edi. Meni imomga o'tkazar edi degan. Chunki u kishi yosh bola bo'lgan. U kishiga suralarda yodlatishgan, Qur'onni yaxshi o'qiydigan bo'lganligi uchun imomga o'tkazishgan. Mana bu rasululloh zamonida bo'lgan, rasululloh bunga iqror bo'lganlar. Bu davlat ki yosh bola namozga o'qishi joiz. Sharti aqlini tanigan, xushini tanigan yoshdagi bola. Ya'ni haliga ezini tanimagan darajada yosh bola emas. Bu to'g'risida asli batafsil javoblarni oldin aytdik, shu yerga murojaat qilinadi. Xulosa shu. Saflar borasidagi yuqorida kalom o'tdi mana. Imom borasida esa yosh bola imom o'tiradi. Ayollar esa orqada turadi. Agar yana boshqa biror bola bo'lsa u bola alohida o'zi orqada bir saf bo'lib turadi. Imom yonida bir bola o'zi bir saf bo'lib turadi. Ayollar esa ular orqada bir saf bo'lib turadi. Alloh taolo